Assalomu alaykum Guliston avtomitangaz o'rnatish xizmatiga obuna bo'lgan YouTube kuzatuvchilari. Ko'rib turganlaringizdek, Labo avtomobilimizga mana 65 tallik balon tak qismidan ko'rsatib beryapmiz, qanday o'rnatilganini. 65 tallik Xitoy balon benzin bakta o'rniga joylashgan. Qayta-qayta savollar beriladiki, aka qanday qilyapsizlar, qanday qo'yilyapti? Mana bufferga ko'rsatib beradigan vaqt keldi. Benzin bakta o'rniga 65 tallik mana qo'yildi. 65 tallik Xitoy metan gaz balonda o'sha benzin bakta o'rniga qo'yib berdik. Benzabak qayerda? Benzabakni oldiga o'tkazib berdik avtogen orqali. Mana ikkita labomizga qo'yib beryapmiz, ko'rib turganlaringizdek. Ikkita laboga o'rnatilyapti. Ijozat bilan shu yerda turib kuzatib qo'yilayotganini o'zgacha yash bilan kuzatib havasman bo'lib turibdi. Biz yana qaytarib aytaman, 65 tallik metan gaz balon orqaga qo'yilyapti-da, uni orqasiga zapaska ilinadigan bo'lyapti. Zapaska ilinadigan mana ikkita labomizga o'zlaring ko'rib turganlaringdek 65 tallik balon bilan o'rnatib berilyapti. Ikkinchi avlod Kaleido toza original reduktori bilan reduktorda joylashgani, datchikda ko'ryapsizlar qanday joylashganini. Kluchatel tepaga bo'lsa benzin, o'rta mitral, pastga qilsalaringiz gaz. Chiroyli qilib o'rnatib berdik. Hozir yana ko'rsatishga harakat qilamiz. Quyida mana orqa tomonga 65 tallik Xitoy balon 2023-yil benzin bakta o'rniga joylashdi. Benzin bakni esa oldiga surib berdik avtogen bilan. Mana yana qaytadan ko'rishlaringiz mumkin. Mana chiroyli tushgan o'rniga 65 tallik gaz balon o'rnatildi. Uni orqasidan zapaska balon ilinadigan bo'ladi. Nima deyish mumkin? Kuzov teshilmayapti. Kuzovga ortiqcha ziyon zahmat etmayapti. Mana 3-chi labomiz ham yetib kelyapti. Bekorga emas. Odamlarga shu yoqayapti. Kuzov teshilmaslik maqsad. Hammasi xursand chiqib ketyapmiz. Endi bu narsalar judayam bir qulaylik keltirish uchun qo'ldan kelgancha harakat qilyapmiz. Insonni birinchi o'rinda o'ziga bog'liq. Qanday zapchas qo'shadi, nima qo'shadi masalan? Lentalarni olib qaraydigan bo'lsak, lentalarda ham yuqasi bor, qalini bor. Ularda ham masalan, o'sha inson bir xil insonlar bo'ladi. Aka, mana hozir laboni ko'rib turganlaringiz, bak ko'chmagan. Bu yangi o'sha laboni ko'chmagan holatidagi bakni turgan joyini ko'ryapsizlar. Xuddi o'sha oldinga ko'chadi, uni o'rniga 65 tallik Xitoy balon o'rnatib beriladi. Endi inson o'zi uchun nima qilgandan keyin arzon zapchaska emas, qimmat zapchaska harakat qilish kerak.